Rahman. Siz gelin ayetin kavşı kebap tak olsun da, hop mu? Tamam. Boşkar düşün. Haydutçuluk yoklaması. Marhamat. Transport dostlarının haydutçuluk yoklaması. Sağlığınız yok mu ki buna kontrol yapsın. Sağlığınız yok mu ise haydama fikri yok ya. Bunlar yok. Nima gap boshlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo'l harakati xavfsizligi boshqaruvchi kapcha Shomurodman. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Yaxshi, yaxshiman kuzam. Hujjatlaringiz joyda mi aka? Joyiga taqdim etayman. Marhamat qilib taqdim qiling, hurmatli haydovchi. Hujjat tekshiruvi va sabab. Sabab. Qaysi hujjatlar? Yo'l harakati qoidasini buzgani yo'q, tegishli hujjatlarni me'yoriy avtotransport vositasini boshqarish uchun haydovchilik guvohnomasi. Marhamat. Transport vositasini qayd etish guvohnomasi. Sog'lig'ingiz yo'q, aka buni qaltirayapsiz. Sog'lig'ingiz yo'q bo'lsa, haydama fikri yo'q, aka. Nimaga qaltiraganmi shuda? Men aytayapmanmi? Yo'q. Mayli, men sizni sog'lig'ingiz o'ylab aytaman. Ha, yo'q, sog'lig'ingiz joyiga rahmat. Joyda, aka. Rahmat, rahmat. Ha, yaxshi, joyda bo'lsa. Mang bekitdagi hujjatlaringiz joyida ekan. Sog' bo'ling. Yo'lovchingizga ham ayting, xavfsizlik kamarini taqib olsinlar, xo'pmi? Ha, mayli, tushuntiramiz. Salomat bo'lingizlar, mayli, yaxshi ishlaysizlar. Xo'p, sog' bo'ling.